viktor gugo xo'rlanganlar romani fantina 3 qism bu kun go'yo ertalabdan to kechgacha xuddi tong kabi charag'on edi butun tabiat xursandchilikda go'yo bayrom qilayotganda edi senklu qasridagi gulzordan xushbo'ylik arimoqda edi sena daryosidan esayotgan shamol esa daraxt shoxlarini tebratib barglarini ohista shitirlatardi asal arilar yasmin gulining shirasini talardilar kapalaklar tabiri qabilasi esa axileya supurgi g'uncha gullarining ustiga yopirilar edilar fransiya qirolining ulug'vor bog'ida daydilar to'dasi ya'ni qushlar to'polon qilib sayrardilar to'rtta juft ushbu quyoshning dalalarning gullar va yashilliklar orasida rohatlanardilar mana shu umumiy bir jannatga o'xshash joyda ular suhbatlashishar kuylashar kapalaklarning ketidan quvlashar moychechak gullarini terib yugurishar qirmizi rangdagi paypoqlarini qayirib olib baland o'tloqlar orasida chopishar bu beg'ubor yoshlik sururi bilan ammo aqlsiz hissiyot bilan yo'g'rilgan qalblar bir birlaridan bo'salar olishar faqatgina fantina bundan mustasno edi u go'yo olib bo'lmas qal'a kabi turardi u sovuqqon o'ychan hayolparast holda turar ammo sevib qolganligi bilinib turardi sen haddan tashqari tortinchoqsan derdi unga feguritka yoshlikning go'zallik tarovati ham shunda bo'lsa kerak beixtiyor sevishganlarning baxtiyor sevishganlarning mavjudligi balki tabiat va hayotga o'zining sirli ulug'vor ta'sirini o'tkazmay qolmasa kerak u barcha narsalardan o'ziga mehr nurini surib olayotganday taassurot uyg'otadi go'yo ertaklarda aytilganiday bir bor ekan bir yo'q ekan bir sehrgar ayol bo'lgan ekan o'sha sehrgar ayol atayin sevishganlar uchun yaylovlar va daraxtlarni yaratganmish shuning uchun toki daraxtlar bor ekanki sevishgan yoshlar mangu bog' va o'rmonlarga yashirinadilar shuning uchun ham bahor shoirlar nazdida mashhur bir fasldir patritsiy va dushanba garsig va xizmatkor saroy ayoni va sodda qishloq xalqi oddiy qadimgi tilda aytadigan bo'lsak barchasi o'sha sehrgar ixtiyoridagi narsalardir kulgu quvlashmachoqlik havodagi apofioz ya'ni tantana tantanadir muhabbat bu shunday ulug'vor va sehrli kuchki buni tasvirlash qiyindir nochor va arzimas bir yozuvchi ham muhabbat tufayli yarim ilohga aylanadi chiyildoq ovozda yugurishar o'tloq uzra bir birlarini quvlashar yugurib turib achomlashib olishardilar va kuy kabi eshitiluvchi shivir bilan shivirlashar mehr muhabbat tartib bilan terilgan so'zlar qofiyalar bilan aytiladigan umrbod bir boqiy bir ko'rinishdir og'izdan og'izga ko'chuvchi gilos kabi qirmizi bol kabi totli so'zlar sevgi atalmish borliqni yashnatib yuborardi qizlar saxiy gunohlik bilan o'z nazokatlarini namoyon qilmoqda edilar ular o'ylaydilarki muhabbat suvi bitmas tuganmasdir faylasuflar shoirlar musavvirlar bu hashamatga nima qilarlarini bilmay hayrat bilan qaraydilar chunki u shunday qudratli nurga egaki ularni ko'r qilib falajlab ham qo'yishi mumkin kaferaga ketamiz deb xitob qiladi vatto lankrey meshanin ya'ni qishloq boylari musavviri bu o'zlarini osmonda ko'ruvchi burjualardan ya'ni shahar boylaridan hayratlanadi didro bu baxtiyor odamlarga o'z quchog'ini ochadi de yurfe esa ularni druidlar bilan chalkashtiradi nonushtadan so'ng bu to'rttala juftlik o'sha davr, o'sha davrdagi so'z bilan aytilsa qirol saroyi yonidagi gulzorni tomosha qilish uchun yo'lga otlandilar qirol saroyi bo'lmish senklu bog'iga hozir nomlari esimda qolmagan hindistondan yangi o'simlik navlari keltirilgan va va bu gullar butun parijni diqqatini tortgan davr edi bu daraxtlar g'alati ko'rinishda ammo yaxshi taassurot qoldiruvchi baland ustunli va juda ko'p shoxlarga ega ammo bargsiz chalkashgan behisob miniatyurali atirgullarga ega bo'lgan daraxt edi go'yo pastga urganday egilib turgan boshga oxşak, boshga gulchambarlar ilinganday taassurot uyg'otardi daraxtning oldida qiziquvchan olomon to'plangan daraxt tomoshasidan so'ng talamez xitob qildi eshak sayrini taklif qilaman deb va aravakashlar bilan savdolashgach ular ortga vanvar va issa orqali eshaklarda qaytdilar issada bir epizod yuz berdi o'sha davrda buyurtmachi burtenga tegishli millat xususiy bog'i hududidagi darvozalar tasodifan ochiq qolgan ekan bu kompaniya darvozadan o'tib anaxared haykali yonidagi o'tloq maydonchaga joylashdilar zich oynali kabinetning samarali ko'rinishidan bahra oldilar bu bino aslida hajmga arzir ammabop sinik loyiha edi va u priapga aylanib olgan turk turkkaroni millioner qilgan edi ular abbat bern tomonidan kuylangan ikkita baland kashtan daraxtiga biriktirilgan arg'imchoqda jon jahlari bilan ucha boshladilar sohib sohibjamol qizlarni navbatma navbat arg'imchoqda uchrar ekanlar umumiy quvonch va kulgidan tashqari grezga topilma bo'la oladigan darajadagi taxmolli drapdan tikilgan yubkalarni ham shamol uchirib o'ynatardi talames tuluzalik bo'lgani uchun biroz ispan ham hisoblanardi chunki tuluzani tolozaning amakivachcha singlisi desa ham bo'ladi xullas talamez melanxalik bir yoqimli ovozda qadimgi ispan qo'shig'i galerani kuylay boshladi u ikki daraxt orasiga biriktirilgan biriktirilgan halinchakda uchayotgan sohib jamol qizlarning biridan ilhomlangan shekilli uning hayajonlanganligi ko'rinib bilinib turardi jo de badaxas, amore amorela ilama tuda nia alma esen mio oojios porkua esenkas at tuspenas ya'ni ispan tilida men asli badaxaslikman sevgi meni chorlar o'ziga mening butun qalbim ko'rinar qora ko'zlaringda qachonki sen oyoqlaringni ko'rsatsang rom etasan o'zingga faqatgina fantina bir o'zi arg'imchoqda uchishdan bosh tortgandi o'zidan jiddiy qiyofa yoqib oladigan farishtalarga toqatim yo'q deb zaharli ovozda g'udrandi fevuritka arg'imchoqda uchib bo'lishgach boshqa yangi ermak topdilar ular sena orqali passiga qayiqda o'tdilar u yerdan esa piyoda yurib yulduzlar zastavasi oldidan o'tadilar agar o'quvchi sezgan bo'lsa ular ertalab soat beshdan beri tikka oyoqda edilar xo'sh nima qilibdi shunga shunchami derdi figuritka yakshanba kunlari inson charchash nimaligini bilmaydi tushdan so'ng soat uch to'rtlar orasida yelisey maydonlaridan va parij chekkasidagi qishloqlardan ko'rinib turuvchi bojon tepaliklarida tashkil qilingan rus tog'i ya'ni russkiy gorькийda rosa uchdilar tepaliklar juda qayrilma yo'llarga ham boy edi ular gorkida shodon ucharkanlar figuritka qichqirar va syurpriz syurprizni talab qilaman derdi sabr sabr bilan qurollaninglar deb javob qaytaradi talames